Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar. Hozirgi kunda butun dunyoda koronavirus infeksiyasi bo'yicha epidemiologik vaziyat juda murakkab bo'lib kelmoqda. Shuni qatorida O'zbekiston Respublikasida ham koronavirus infeksiyasi ro'yxatga olinishi tugatilmagan va shu 5-6 kunning ichida Toshkent shahrida koronavirus infeksiyasi ro'yxatga olinishi ko'tarilgan. Bu esa shu aholi o'rtasida koronavirus infeksiyasini ko'tarilishi, ya'ni aholi o'rtasida karantin chora-tadbirlari rioya qilmasligi oqibatida ko'payishiga zamin yaratadi. Ushbu zamin yaratmasligi maqsadida sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik xizmati tarafidan qator chora-tadbirlar olib borilmoqda. Ushbu chora-tadbirlardan bittasi albatta laborator tahlil namunalari olishdir. Hozirgi kunda Toshkent shahar sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi qoshida 47 mobil laborator brigadalar mavjud bo'lib, kun davomida to 2000tadan 3000tagacha laborator namunalar olib borilmoqda. Tekshiruvlar natijasi shuni ko'rsatdiki, aholi o'rtasida shu koronavirus infeksiyasi ro'yxatga olinishi ko'tarilgan. Bu ayniqsa koronavirus infeksiyasi maktab o'quvchilari orasida, demak, talabalar o'rtasida, tashkilot muassasa xodimlari o'rtasida ko'payganligi kuzatildi. Bu esa shu aholi tarafidan, tashkilot muassasalar tarafidan karantin chora-tadbirlariga rioya qilmasligidan dalolat beradi. Ya'ni o'sha pirometrlardan foydalanmaslik, aholi kasal bo'lishiga qaramasdan shu ish joyiga, o'qish joyiga va institutlarga borishi, shu bilan birga aholini xavfga qo'yishi, shu bilan birga shu agarda uyida koronavirus infeksiyasi aniqlangan bo'lsa, uyida 14 kunlik karantin chora-tadbirlariga rioya qilmasdan turib, karantin chora-tadbirlarini buzib, ish joyiga, o'qish joyiga borib, boshqalarni zararlash holatlari kuzatilmoqda. Aholi o'rtasida kasallikni oldini olish maqsadida va ko'tarilishini oldini olish maqsadida qator tashkilotlar bilan birgalikda tadbirlar o'tkazilishi boshlandi. Kecha kunduz Milliy gvardiya, Ichki ishlar boshqarmasi va sanitariya-epidemiologiya xizmati guruhlari tuzildi va ushbu guruhlar bozorlarda, ommaviy ovqatlanish joylarida, demak, muassasa tashkilotlarga joylarga chiqib, o'sha karantin chora-tadbirlari rioya qilinish-qilinmasligini nazoratini o'tkazdi va aholini ushbu chora-tadbirlarga to'liq rioya qilishi, koronavirus infeksiyasini profilaktikasini olib borish maqsadida hozirgi kunda Toshkent shahrida koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksinatsiya ishlari tashkil qilinmoqda. Hozirgi kunda Gavi tashkiloti tomonidan Toshkent shahar sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmatiga refrijeratorlar berildi va 13ta minivenlar topshirildi. Ushbu minivenlar olib kelingan vaksinalarni o'z vaqtida va sovuqlik zanjiriga rioya qilgan holatda joylarga yetkazib borilishi ta'minlandi. Shu bilan birga har bir sanitariya-epidemiologiya xizmati qoshida vaksina saqlash omborxonalari mavjud bo'lib, ushbu omborxonalarga qo'shimcha ravishda generatorlar o'rnatildi va kunu tun davomida elektr energiya ta'minoti tartibga keltirildi. Shu bilan birga Toshkent shahrida 210ta emlash brigadalari tashkil qilingan. Ushbu emlash brigadalariga 1059ta tibbiy xodimlar jalb qilingan va ushbu emlash ishlariga ushbu tibbiy xodimlar o'qitish jarayoni olib borilyapti. U o'qitish jarayonida, jarayonning yakunida har bir tibbiy xodimga emlash haqidagi sertifikatlar topshirib borilmoqda. Bugungi vaziyat shuni talab qiladiki, shu karantin chora-tadbirlari to'liq rioya qilish kerakligini, agarda xonadoningizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan shaxs bo'lsa, albatta 14 kunlik karantin chora-tadbirga rioya qilishingizni, o'zingizda qandaydir kasallik alomati sezsangiz, darhol davolash profilaktika muassasalariga murojaat qilishingizni tavsiya qilardik. Shu bilan birga barchangizga shu karantin chora-tadbirlari rioya qilishingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qilishingizni so'rab qolardik.